davlatimiz rahbari tomonidan men o'qituvchi deganda avvalo zamon bilan hamqadam bo'lgan ziyoli jonkuyar shu bilan birgalikda mana shu uchinchi renessans poydevorini barpo etuvchi shaxslarni ko'z oldimga keltiraman degan edilar aynan bugungi kunda o'qituvchilarga murabbiylarga berilayotgan e'tibor jamiyatda ularni nufuzini obro'sini e, o'sib borayotganligini biz e, ko'rishimiz mumkin guvohi bo'lishimiz mumkin buni bevosita man e, hozirda faoliyat olib borayotgan urganch davlat pedagogika institutida ham aytib o'tadigan bo'lsam aynan institutimiz jamiyatimizga e, davlatimizga pedagog kadrlarni tayyorlab beradi va shu bilan birgalikda mana shu pedagog kadrlarni tayyorlash jarayonida o'qituvchi bo'lish istagida bo'lgan yoshlarimiz ko'pligini biz ko'ramiz sababi hozir jamiyatimizda o'qituvchi ham ma'naviy jihatdan ham moddiy jihatdan rag'batlantirilmoqda uning nufuzi obro'si oshmoqda va har bir jamiyatni negizi bo'lgan oilalarda ham o'qituvchi bo'lishga intilish kuchaymoqda va bugun har bir o'qituvchini dilida xursandchilik kayfiyat va eng asosiysi ular davlatimiz kelajagini asosi bo'lgan barkamol avlodni yosh avlodni tarbiyalashda o'zini tayanch bo'lib suyanch bo'lib hissasini qo'shuvchi vakil hisoblanishadi